Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi hozir Toshkentda kech soat 9 bo'ldi. Assalomu alaykum, xayrli kech. Bugun 3-aprel, seshanba. Pragadagi studiyada men Hurmat Bobojon va hamkasbim Abdulla Iskandar kunning muhim voqealari. Moskva bozorida yong'in, 17 odam nobud bo'ldi, halok bo'lganlarning bari o'zbekistonlik ekani aytilmoqda. Документов у данных лиц не было обнаружено, все сгорело. Germaniya politsiyasi Vladimir Norovning Frankfurtda tinitilganini tasdiqladi. Obidxor Nazarovning 74 yoshli volidasi Namanganda vafot etdi. Muharram ayi ko'p islomga xizmat qilgan olima, da'vatchi, bir juda bir taqvoli ayol deb eshitgan edik. Qoraqalpog'istonda maktab o'quvchilariga bepul sut berilyapti. O'zbekiston hukumatı bu yildan e'tiboran o'quvchilarni paxtaga chiqarmaslik haqida qaror chiqardi. Shuningdek, erkin mikrofonga bildirilgan mulohazalar. Haq gapni gapirgan kimga yoqadi? Bugun dasturimizda. Hozir esa so'nggi soat xabarlari mikrofonida Abdulla Iskandar, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. 3-aprel kuni Moskva janubidagi Kachalov bozorida yuz bergan yong'inda 17 kishi nobud bo'ldi. Rossiya axborot vositalarida tarqatilgan xabarlarga ko'ra, o'lganlarning aksariyati Tojikiston fuqarolari bo'lgani ma'lum qilindi. Ammo Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Davlat Nazriyev qurbonlar orasida Tojikiston fuqarolari yo'qligini bildirdi. Rossiyadagi tojik muhojirlari jamoasi raisi Karamat Sharipov esa o'lganlar O'zbekiston fuqarolari ekanini aytdi. Moskvadagi O'zbekiston elchixonasini ozodlik bog'langan rasmiysi hozirda o'lganlar shaxsini aniqlash davom etayotgani va elchixona qurbonlarning O'zbekiston fuqarolari ekani haqidagi ma'lumotni tasdiqlay olmasligini bildirdi. Undan oldin Moskva politsiyasi matbuot kotibi Yuliya Anosova ozodlikka qurbon bo'lganlar shaxsini aniqlash qiyinligi, chunki ularning bor jasadi kuyib ketganligini aytdi. Документов у данных лиц не было обнаружено, все сгорело, поэтому hamma narsa yonib ketgani uchun qurbonlarga tegishli bo'lgan har qanday hujjatni topa olmadik. Hozir birodak kim bo'lgani, nima uchun u yerda bo'lgani va ular ruxsatnomaga ega bo'lganmi yoki bo'lmaganini o'rganyapmiz. Chunki bu omborxona bo'lgan va yashash uchun mo'ljallanmagan, dedi Moskva politsiyasi matbuot kotibi. Moskvaning Kachalov bozorida ro'y bergan yong'in haqidagi tafsilotlar eshitirishimiz davomida. Rossiya Ichki ishlar vazirligi 3-aprel kuni ro'y bergan yong'inda 17 odam nobud bo'lgan Moskvaning Kachalov bozoridagi omborxona arendatoriga qidiruv e'lon qildi. Bosh prokuratura yong'in xavfsizligi qoidalari buzilgani yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atgan. Xabarlarga ko'ra, 2 qavatli metal angarda evakuatsiya chiqish yo'li bo'lmagani bois, o'sha yerda yashagan markaziy osiyolik ishchilar yong'in paytida tashqariga chiqa olmasdan nobud bo'lishgan. O't o'chiruvchilar alangani o'chirish uchun metal devorni kesib kirishga majbur bo'lishgan. Yong'in istish uskunasida ro'y bergan qisqa tutashuv oqibatida kelib chiqqani taxmin qilinmoqda. Xabarlar bilan tanishtirib davom etamiz. Suiqasd bois 1.5 oydan buyon Shvetsiya kasalxonasida qolayotgan dissident Imom Obidqori Nazarovning 74 yashar onasi Muharramaya 2-aprel kuni og'ir xastalikdan keyin vafot etdi. Oila a'zolaridan olingan ma'lumotga ko'ra, Muharramaya qizlari, kuyovlari va nabiralari tomonidan 3-aprel kuni tongda dafn qilingan. Janoza marosimiga Muharramaya tarbiyalab voyaga yetkazgan 4 o'g'ildan hech biri kela olmagan. Bu mavzu tafsilotlari ham eshittirishimiz davomida. Singapur Respublikasining ichki va tashqi ishlar davlat vaziri Masagos Zulkifli boshchiligidagi delegatsiya Toshkentga keldi. 5 kunlik tashrif chog'ida janob Masagos Singapur O'zbekiston delegatsiyalari o'rtasidagi 2-chi siyosiy konsultatsiyaga raisdoshlik qiladi. Ikki davlat rasmiylari o'rtasida 1-chi konsultatsiya 2 yil avval Singapurda o'tkazilgan edi. Gruziya poytaxti Tbilisida 3-aprel kuni O'zbekiston-Gruziya hukumatlararo qo'shma komissiyasining 6-chi yig'ilishi o'tkazildi. Gruziya Mehnat vazirligi ma'lumotiga ko'ra, muzokaralarda O'zbekiston delegatsiyasiga tashqi iqtisodiy aloqalar vaziri o'rinbosari Akmal Kamolov yetakchilik qilgan. Gruziya delegatsiyasiga esa iqtisodiyot vaziri o'rinbosari Mikhail Jenelidze boshchilik qilmoqda. 9 yillik tanaffusdan keyin o'tkazilayotgan uchrashuvda iqtisodiy, transport, turizm va boshqa masalalar muhokama
yetilmoqda. BMT guruhi 48 soat ichida Damashqqa borishi kutilmoqda. Tashrifdan maqsad Suriyada o'qotishni to'xtatishga kelishuvga rioya qilinishini kuzatadigan xalqaro kuzatuvchilar guruhini joylashtirish bo'yicha muzokara olib borishdan iborat. So'nggi soat xabarlari edi. Voqealar rivojini ozodlikda kuzating. Internetdagi sahifamiz www.ozodlik.org. Bugun dasturimizda Moskva bozorida yong'in, 17 odam nobud bo'ldi, halok bo'lganlarning bari o'zbekistonlik ekani aytilmoqda. Germaniya politsiyasi Vladimir Norovning Frankfurtda tinitilganini tasdiqladi. Obod qori Nazarovning 74 yoshli onasi Namanganda vafot etdi. Demak, dastlabki xabar Moskvadan. Moskvadagi bozorda yong'in, qurbonlar o'zbekistonliklar. Rossiyalik mas'ullarga ko'ra, poytaxt Moskva chekkasidagi bozorda kelib chiqqan kuchli yong'in oqibatida bari o'zbekistonlik ekani aytilayotgan 17 nafar mehnat muhojiri qurbon bo'lgan. Rossiya favqulodda holatlar bo'yicha vazirligi mulozimlari qator axborot agentliklariga qurbonlar barchasining mehnat muhojirlari bo'lishgani, hozirda ularning shaxsi aniqlanayotganini aytishgan, ammo ularga ko'ra muhojirlarning tanalari qattiq kuyib ketgani bois bu ish oson kechmayotir. Moskvadagi muxbirimiz Umidbek hozir voqea joyiga yetib bordi. Umidbek hozir men bilan aloqada. Umidbek, hozir qayerdasiz? Demak, men hozir Varshavskiy 166 uy yonida turibman. Shu bugun kechasi, bugun ertalab soat 5 da, ya'ni 3 mart kuni soat 5 da mana shu Varshavskiy 166 uyda ko'tarilgan yong'in natijasida 17 kishi halok bo'lganligini hozir menga tasdiqlab berishdi. Kimlar ular halok bo'lganlar, kimlar va orasida o'zbeklar ham bor? Halok bo'lganlarni men bu yerda turgan jurnalistlar bilan gaplashganimda hamma aytayaptiki, Tojikiston fuqarolari, lekin hozirgina meni oldimga 1-2-3 surxondaryolik yigitlar kelib, halok bo'lganlarning aksariyati, hammasi deyarli o'zbek bolalar ekanligi va ular Surxondaryodan ekanligini aytishdi. Bilmadim nega rasmiylar tojik bolalar deb aytishyapti. Endi bu yog'ni tergovni hozir Moskva Janubiy Sharqiy okrug tergov bo'limi olib boryapti ekan, keyinchalik aniqlashtirishga imkon bo'lsa agar aniqlashtiramiz albatta. Lekin hozirga kelib mana bu holatdanmikan jasadlar? Jasadlarni ko'rgan yigit bilan gaplashdim, kuyib ketgan, ko'pini tanib bo'lmaydi dedi, lekin bu yerda turganlar aytadiki, yigitlar hammasi bir xonada bo'lgan ekan. Yong'in chiqqan paytda mana shu bir xonada yotgan yigitlar. Bu yigitlar shu armanlarga tegishli bo'lgan binoda gruzchiklik, nima deydi gruzchikka? Yuk tashuvchi. Yuk tashuvchi bo'lib ishlagan ekan, shu 17 hammasi yuk tashuvchi. Bu binoda asosan napitka, ichimlik suvlar saqlanadigan sklad vazifasini ham bajarayotgan. Bu shu sababli bu yigitlarni endi hozir bizga ham noma'lum qanday qilib 17 kishi chiqib keta olmaganligi aytyapti. Yigitlarni mana bu yerdagi yigitlarni bilan gaplashganda bir ikkitasini familiyalari ham aniqlandi. Mana aniqlanganlardan 3 aka-uka Pardayevlar ekan. Pardayev Saydulla, Pardayev Otabek va Pardayev Ulug'bek. Shuningdek mana bir tojik opaxon keldiki, ilgari u yerda tojik bolalar yashagan, keyinchalik balkim o'zbek bolalar o'tgan bo'lishi mumkin deyishyapti. Ilyos Sirojiddin yo'lchi degan bolalar ham bor ekan shu o'lganlarni orasida. Endi Umidbek, yong'in sabablari haqida biror ma'lumot bormi? Hozircha mana ko'rib turman, tergov bo'limi ishlayapti u yerda. Yong'in sabablarini hozircha ochiqlashgani yo'q, lekin menimcha shu rioya qilmaganligi, texnik xavfsizlik texnikasiga rioya qilmaganligi tufayli ko'tarilgan bo'lgan degan gap hozir dastlabki taxminlar bo'yicha aytilyapti. Umidjon, hozir turgan joyingizda nimalarni ko'ryapsiz? Mana turgan joyimda hozir yong'in yonib ketgan bino oldida 1-2-3 tez yordam mashinasi turibdi va tergovchilar. Biz jurnalistlarni yaqinlashtirishmayapti. Militsiya xodimlari u yerga hozircha hech qanday qo'shimcha izoh bermasligini aytyapti. Izohlar bilan biz demak tergov bo'limiga kechroq murojaat qilishimizni aytishdi. Endi yong'in ko'lami qanchalar bo'lgan? Yong'in mana ko'rib turganimdek juda katta ham bo'lmagan. 4-5 xona yongan. Yong'in soat 5 boshlangan bo'lsa, o't o'chirish mashinalari juda ko'p
o't o'chirish, 10 tagacha o't o'chirish mashinasi kelgan deyishdi. 2 soatda o'tni o'chirib o'chirib bo'lishgan. Umidjon, endi bu bozor qanaqa bozor edi va kimlar u yerda savdo qilar edi? Bu bozor emas, bu o'sha bozori yonidagi angar, ya'ni shu yerda bozorga olib kiriladigan tovarlar saqlanadigan sklad. Menimcha shu skladda ba'zi xonalari shu yerda ishlaydigan xodimlarga, yuk tashuvchi yigitlar shu xonalarni ijaraga olishgan ekan. Bilishimcha hozirgi dastlabki bu ham ma'lumotlarga ko'ra bu sklad shu yerda ishlaydigan bir armani tadbirkorga tegishli ekan. Endi bu xonalarni ko'rsangiz agar juda nima deydi, bir odamlar uchun yashash uchun mo'ljallanmagan. Lekin u yerda odamlar yashab kelgan. Lekin u yerda odamlar yashab kelgan, shu sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Rahmat Umidbek, demak voqealar rivojini kuzatib boring, agar tafsilotlar ma'lum bo'lsa, biz siz bilan yana bog'lanamiz. Demak, Moskva bozorida yong'indan 17 odam nobud bo'lgan, halok bo'lganlarning bari o'zbekistonlik ekani aytilmoqda. So'nggi norasmiy xabarlarga ko'ra, Moskva janubidagi Kachalov bozoridagi qurilish maydonchasida 3 aprel kuni ro'y bergan yong'in oqibatida nobud bo'lgan 17 odamning hammasi O'zbekiston fuqarolaridir. Ozodlik muxbiri bu xabarlarga oydinlik kiritishga urinmoqda. Hozircha O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi bunday xabarni ular ham o'rganayotgani, ammo hozircha qurbon bo'lganlarning O'zbekiston fuqarolari ekani haqidagi ma'lumotlar tasdiqlanmaganini aytishmoqda. Ayni paytda Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Davlat Nazriyev qurbonlar orasida Tojikiston fuqarolari yo'qligini bildirdi. Moskvadagi Tojikiston elchixonasi tomonidan tasdiqlangan bizda mavjud ma'lumotlarga ko'ra, yong'inda nobud bo'lgan 17 kishi orasida Tojikiston fuqarolari yo'q, dedi Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Davlat Nazriyev. Ayni paytda Tojikiston Tashqi ishlar vazirligining ayrim rasmiylari qurbon bo'lganlar O'zbekistonning Surxondaryo viloyatidan bo'lgan tojik tilida so'zlashuvchi 3 oila ekani haqidagi norasmiy ma'lumotlar ularga ham kelib tushgani, biroq hozircha bu xabarlar demak rasman tasdig'ini topmaganini ham aytib o'tdi. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Ozodlikdasiz. Ozodlikda qoling. Dasturimiz davom etadi. Vladimir Norovning Frankfurtda tintilgani tasdiqlandi. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Norovning diplomatik daxlsizlikka qaramay 15 mart kuni Frankfurt aeroportida tintuv qilinganini 3 aprel kuni nemis politsiyasi tasdiqladi. Bu hodisani o'rgangan hamkasbim Abdulla Iskandar hozir studiyada. Abdulla Iskandar, nimalar ma'lum bo'ldi Norovning tintilgani bilan bog'liq? Demak, bizga keyingi 1-2-3 kun davomida o'sha 15 martdan beri buni o'rganishda davom etdik va nihoyat 3 aprel kuni Germaniya federal politsiyasi qoshidagi jamoatchilik va matbuot bilan aloqalar bo'limi 15 mart kuni O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Vladimir Norovning Frankfurt aeroportida tintilganini rasman tasdiqladi. Mazkur bo'lim boshlig'i Ivo Priyebe janoblari imzolagan maktubga ko'ra, Vladimir Imomovich Norov 15 mart kuni Frankfurt Main shahridagi aeroportda tintilgan. Demak, Vladimir Norovni yuklari tintilgan, tuflisiga chiqib qo'yilgan, o'zini hamma yoq tekshirilgan. Germaniya federal politsiyasi bu yuzadan izoh berib, quyidagilarni ma'lum qildi. Diplomatlar aviaqatnovlar xavfsizligi borasidagi tekshiruvlardan avtomatik ozod qilinmaydi. Bunday tekshiruvlardan ozod qilinishi uchun ular elchixona, vazirlik yoki konsullik idorasidan maktub lozim, deyiladi ozodlikka berilgan rasmiy izohda. Germaniya federal politsiyasining ma'lum qilishicha 15 mart kuni O'zbekiston diplomatik vakolatxonalaridan Vladimir Norovning xavfsizlik tekshiruvlaridan ozod qilinishini so'ralgan rasmiy maktub olinmagan. Frankfurt aeroportidagi xavfsizlik xodimlari Vladimir Norovni tekshiruvdan o'tkazganida mavjud qoidani buzishmagan deb ta'kidlanadi ozodlikka yetib kelgan maktub so'ngida. Norovni Frankfurtda tintuv qilingani xabari Toshkentdan sezdirilgan edi. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Vladimir Norovning 15 mart kuni Frankfurt aeroportida tintuv qilingani haqida norasmiy manbalar ma'lumot tarqatdi. Avvaliga 28 mart kuni O'zbekiston maxsus xizmatlariga yaqinligi aytiladigan uzmetronom.com internet gazetasi
o'ta ishonchli manbalarga tayanib, diplomatik daxlsizlik sohibi bo'lgan Norovning Germaniyada tintuv qilingani xabarini sezdirgan edi. Bir kun o'tib Birlik partiyasiga oid harakat nashrida shu paytgacha noma'lum bo'lgan Baxtiyor Sulaymonov degan muallif Vladimir Norovning Frankfurt aeroportida tintuv qilinish tafsilotlarini rus tilida e'lon qildi. Bu maqolalarda yozilishicha, Norov 15 mart kuni Frankfurt aeroporti orqali Bryusselga uchishi lozim bo'lgan. Norov Bryusselga Yevropa ittifoqining Markaziy Osiyo bo'yicha strategiyasi milliy koordinatorlari yig'ilishiga taklif qilingan. Bryusselga uchadigan uchoq tarafga yurayotgan paytda Norovning oldiga 4 nafar fuqaro kiyimidagi kishi kelib, yuklari va o'zi tintilish haqida ogohlantirishgan. Harakat nashridagi maqolaga ko'ra, Norov va uning yuklarini tintuv qilgan 4 kishi hujjat ko'rsatmagan va ism-shariflarini ham aytishmagan. Xavfsizlik xodimlari deb ishonilgan bu tintuvchilar Norov ko'rsatgan diplomatik pasportni e'tiborsiz qoldirishgan. Vladimir Norovning yuklari tintilgan paytda O'zbekistonning Frankfurt Maindagi bosh konsuli ham hozir bo'lgani bildirildi. Hurmat. Endi Abdulla Iskandar, O'zbekistonning bir martabali diplomatlaridan biri Frankfurt aeroportida tintilar ekan, bir O'zbekiston tashqi ishlar vazirligi bu yuzadan biron bir izoh berdimi? Bu ma'lumotni tekshirish uchun O'zbekistonning Berlindagi elchixonasiga qo'ng'iroq qildik. Elchixona xodimlari biz bilan suhbatlashdi. Shuningdek, Bryusseldagi, Belgiyadagi elchixonaga ham biz qo'ng'iroq qildik. Ular ham biz bilan suhbatlashdi, lekin bu savolimizni e'tiborsiz qoldirishdi deb ayta olamiz. Elchixona xodimlari bilan suhbatdan anglashilishicha, 15 mart kuni O'zbekistonning Germaniyadagi elchisi Dilshod Ahadov Ispaniyada bo'lgan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi ham bu voqea borasida matbuotga rasman munosabat bildirmadi. Bilishimizcha, demak, janob Norovni Germaniyadan o'tish paytida uni tekshiruvdan ozod qilinishini so'rab maktub yozilishi Dilshod Ahadovning yo'qligi bois amalga oshmagan, ya'ni bu yerda shu O'zbekiston tarafida bo'lgani aytiladi shu hozircha. Endi biron bir diplomat, mana o'zbek diplomati, nafaqat diplomat, balki O'zbekiston tashqi ishlar vazirini muavinini bir aeroportda bu qadar bir tekshirilishi diplomatik daxlsizlik qonun qoidalariga, qolaversa xalqaro huquq normalariga qanchalik to'g'ri keladi? Hurmat, endi 1961-yil qabul qilingan diplomatik munosabatlar haqidagi Vena konvensiyasining 40-moddasiga ko'ra, bir davlat hududidan uchinchi davlatga tranzit tarzida o'tayotgan diplomatni o'zi va yuklari daxlsizligi ta'minlanadi. Bu yerda janob Norov O'zbekistondan, ya'ni birinchi davlatdan, ikkinchi davlat, ya'ni Germaniya orqali, uchinchi davlat Belgiyaga, ya'ni Bryusselga o'tayotgan edi. Vena konvensiyasi Germaniya Federativ Respublikasi tarafidan ham imzolangan, shu 40-modda. Vladimir Norovga oid diplomatik pasportda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi bu diplomatik pasport sohibini har qanday cheklovlarsiz o'tkazishni barcha mas'ul organlardan so'raydi degan yozuv bor. Germaniya Bundespolitsiyasi diplomatik pasport sohibini tintuvdan ozod qilinishi uchun qo'shimcha so'rov maktubi lozimligini aytdi. Vena konvensiyasida ham bunday maktublar zarurati ko'zda tutilgan. Bundespolitsiyaga ko'ra, xavfsizlik tekshiruvlari paytida davlat rahbari yoki tashqi ishlar vaziri maqomidagi amaldorning istisno sifatida maxsus so'rov maktubi bo'lmagan holda ham tintilmasdan o'tkazib yuborilishga haqqi bor. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri mavqeidagi diplomatning O'zbekiston tashqi ishlaridagi diplomatni tintuv qilinishi siyosiy janjalga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan voqealardan biri sanaladi, ammo Norov faqat o'rinbosar maqomida bo'lgani uchun bu istisno unga qo'llanilmagan. Rahmat Abdulla Iskandar. Demak, Germaniya politsiyasi O'zbekiston tashqi ishlar vaziri muavini Vladimir Norovning Frankfurt aeroportida tintilganini tasdiqladi. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, Latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Dasturimiz davom etadi. O'zbekistonlik taniqli imom Obidxori Nazarovning onasi olamdan o'tdi. Suiqasd bo'yicha 1.5 oydan buyon Shvetsiya kasalxonasida qolayotgan dissident imom Obidxori Nazarovning 74 yoshli onasi Muharramaya 2 aprel kuni og'ir xastalikdan so'ng vafot etgan. 4 o'g'il tarbiyalagan ona janozasida o'g'illardan birortasi qatnasha olmadi. Tafsilotlar bilan hamkasbim Barno Anvar.
2 yildan ortiq davom etgan og'ir xastalikdan aziyat chekkan 74 yoshli Muharram Nazarov shu kunlarda Shvetsiyadagi shifoxonada behush yotgan o'g'li taniqli ulamo Obidqori Nazarovning holidan bexabar holda olamdan o'tdi. Obidqori Nazarovning Namangandagi oila a'zolaridan olingan ma'lumotga ko'ra 2 aprel kuni olamdan o'tgan ayaq, qizlari, kuyovlari va nabiralar tomonidan 3 aprel kuni tongda dafn qilingan. Dafn marosimiga Muharramaya tarbiyalab voyaga yetkazgan 4 o'g'ildan hech biri bora olmagan. O'g'illardan birining rafiqasi Madina Nazarova Muharramayaning sog'lig'i og'ir bo'lgani bois to'ng'ich o'g'li Obidqori Nazarovga uyushtirilgan suiqasd haqida xabar berilmaganini aytdi. Yaqinlariga ko'ra Obidqori Nazarovning 78 yoshga kirgan otasi Sobitxon Nazarov ham shu kunlarda xasta. U kishining ham o'z o'g'liga Shvetsiyada suiqasd uyushtirilgandan xabar yo'q. Bu oilaning to'ng'ich o'g'li Obidqori Nazarov 22 fevral kuni Shvetsiyaning Stormsund shaharchasida suiqasdga uchragan va o'shandan buyon shifoxonada behush holda yotibdi. Undan keyingi 3 o'g'il esa o'z vaqtida O'zbekistonda diniy siyosiy motivlarda ayblanib qisqa muddatga hibs qilingan yoki qamoqqa olingan hamda ozodlikka chiqqach O'zbekistonni tark etishgan. Obidqori Nazarovning yaqinlaridan biri Rahmat Valiyev Muharramayaning vafoti Nazarovlar oilasi taqdiri kabi ayanchli taqdirga uchragan O'zbekistonlik ko'plab siyosiy muhojirlarning yarasini yangilaganini aytadi. Shunday bir iymon e'tiqodli insonlarni tarbiyalagan onaxonimiz, biz o'zimizni ta'ziyamizni bildiramiz. Qabrdagi va oxiratdagi savol javoblarini yengil qilishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Albatta farzandlari atroflarida bo'lishni xohlashar edi. Bunaqa taqdirga tushgan musulmonlar juda ham ko'p. Diniy bo'lsin, xo siyosiy bo'lsin, xo iqtisodiy jihatdan bo'lsin, ona bolalar bir-birlaridan uzoqlashib ketgan ekan, bunga albatta hukumatni boshqara olmayotgan, noloyiq boshqarishlikka loyiq bo'lmagan rahbarlar sabab. Obidqori Nazarovning yaqinlaridan Rahmat Valiyev edi. Hozir shifoxonada behush qolayotgan Obidqori Nazarovning ahvoli 3 aprel kuni yaqinlaridan olingan ma'lumotga ko'ra hanuz og'ir, ammo barqaror. Ulamo hanuz komada qolmoqda. Ulamoning o'g'li Davudxon Obidxon o'g'li ozodlikka biroz muqaddam bergan intervyusida shifokorlar xastaning tuzalishiga umid borligini aytayotgani haqida so'zlagan edi. Hozirgi dadamning holatlari hali ham og'ir holatda. Tafsilotiga kirisha olmayman. Dadamlar Allohga shukr hayotlar va ularni yaxshi sog'liqlari yaxshi bo'lishligini umid qilamiz. Degan edi Davudxon Obidxon o'g'li biroz muqaddam ozodlik bilan qurgan suhbatda. Ulamoga suiqasd sodir bo'lgandan keyin Shvetsiya politsiyasi va maxsus xizmatlari tergov ishlari boshlanganini bildirgan edi, ammo shu kunga qadar tergov siri deyilgan izoh bilan surishtiruvlarga oid biror rasmiy bayonot berilgani yo'q. 22 fevral kuni peshin namozi oldidan ulamoni o'z uyi podyezdida otib ketgan noma'lum shaxsning kimligi va bu jinoyat ortida kim turgani hanuz taxminlar darajasida qolmoqda. Voqeadan bir oy o'tibgina matbuotga so'zlagan Obidxon Obidxon o'g'li ozodlik bilan suhbatda buning ortida kim turganini va u kimsaning ochiqda erkin yurganini hammamiz yaxshi bilamiz degan edi. Ammo Obidqori Nazarovning yaqinlari hozircha o'z taxminlari yoxud o'zlariga ma'lum bo'lgan dalillar haqida ochiq so'zlamaslikni ma'qul ko'rmoqda. Demak, Obidxon qari Nazarovning volidasi Muharram aya vafot etdi. Muharram aya va ya'ning dafn marosimida uning muhojiratdagi o'g'illaridan birortasi ishtirok eta olmagan. Aya bugun qizlari va kuyovlari tomonidan Namangan shahrida dafn etilgan. Yaqinlarga ko'ra Muharram aya o'limiga qadar to'ng'ich farzandi Obidxon qori Nazarovning Shvetsiyada suiqasdga uchrab koma holatida yotganidan bexabar bo'lgan. Farzandlari, demak, ayaning ahvoli og'ir ekani sabab bu haqda u kishiga bildirishni lozim topishmagan. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Ozodlikning jonli eshitirishida qatnashishni istaysizmi? Toshkent vaqti bilan soat 21:30 dan 22 ga qadar bizga qo'ng'iroq qilsangiz, Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamiz orqali jonli eshitirishimizda ishtirok etish imkoniga ega bo'lasiz. Bu imkondan foydalanish uchun esa dastur avvalda qo'yiladigan savolga mulohaza bildirishingiz kerak. Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamizga qatnashish uchun bizga qo'ng'iroq qoldiring yoxud SMS yo'llang. Telefon raqamlarimiz +420 602 61 27 13 yoki +420 773 26 72 30. Ozodlikka qo'ng'iroq, ozodlikka chiqishning yana bir qulay imkoni. Dasturimiz davom etadi. Agar O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining qarorlari O'zbekistonda amalda tatbiq etiladigan bo'lsa, bu yil O'zbekistonda o'quvchilar paxtaga chiqarilmaydi. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi joriy yilda maktab o'quvchilarini paxta terimiga jalb qilmaslik borasida qaror qabul qildi. Mart oyi boshida Xalqaro mehnat tashkiloti O'zbekiston hukumatini bolalar mehnati bo'yicha ogohlantirib, zaruriy choralar ko'rishga chaqirgan edi. Tafsilotlarini endi hamkasbim Mehribondan eshitamiz.
Xalqaro mehnat tashkiloti ekspertlar qo'mitasi mart oyi boshida e'lon qilgan so'nggi hisobotida O'zbekistondagi bolalar mehnati vaziyatini ham tahlil qildi. Ushbu hisobotda O'zbekistonda 11 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalar mahalliy hokimliklar tomonidan paxta terimiga jalb qilinishi qayd qilinib, O'zbekiston hukumatining bu ishidan jiddiy xavotiri bildiriladi. Xalqaro mehnat tashkiloti rasmiy Toshkentni majburiy bolalar mehnatini bartaraf etish uchun zudlik bilan zaruriy tadbirlarni amalga oshirishga chaqiradi. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi joriy yil 26 martdagi 82 sonli qarorini Xalqaro mehnat tashkilotining ushbu tanqidiy hisobotiga javob o'laroq qabul qilish mumkin. Ushbu qarorda mehnat o'quvchilarini majburiy paxta yig'im terimiga jalb qilmaslik alohida qayd qilinadi. Ushbu hujjatda joriy yilning avgust-oktyabr oylarida umumta'lim maktablari o'quvchilarining majburiy paxta yig'im terimiga jalb qilinishiga yo'l qo'ymaslik uchun mamlakatning barcha hududlarida monitoring olib borilishi aytiladi. Monitoring natijalari bo'yicha esa O'zbekiston hukumatiga tahliliy ma'lumotnoma taqdim qilinadi. Hukumatning ushbu qarorini o'rgangan Toshkentdagi ekspertlar ishchi guruhi rahbari Suhrob Ismoilovga ko'ra, paxta davridagi hukumatning monitoringi Jahon banki tomonidan moliyalashtiriladi. Biz bu tashkilot bilan uchrashib, shu loyiha haqida ma'lumot olishga harakat qilgandik, lekin bizga juda minimum ma'lumot berildi. Kim tomonidan monitoring o'tkaziladi, qanaqa kriteriyalarga asosan umuman noma'lum. Shuning uchun bu monitoringni natijasi ijobiy bo'ladi va haqqoniy bo'ladi, hayotga mos bo'ladi deyish o'ta mushkul. O'zbekiston Ta'lim vazirligining maktablar boshqarmasidagi mas'ullardan birining Ozodlik bilan mikrofon so'z suhbatda aytishicha, hukumatning ushbu qarorida o'quvchilarning dars mashg'ulotlarida qatnashish davomati qat'iy nazorat ostida bo'lib, o'quvchining darsda qatnashmagan har bir holati bo'yicha maxsus tekshiruv o'tkazish ham belgilangan. Ma'lum sabablarga ko'ra, ismi sharifini oshkor qilmayotganimiz ushbu manbaga ko'ra, paxta mavsumi paytida o'quvchilarning darslarga to'liq qatnashishi bo'yicha mas'uliyat maktab direktorlari zimmasiga yuklatiladi va ushbu majburiyatni bajarmagan direktorlarga nisbatan javobgarlik ko'zda tutiladi. O'zbekiston hukumatining bolalar mehnatini taqiqlash to'g'risidagi qarori bir tarafdan Xalqaro mehnat tashkiloti hisobotiga javob bo'lsa, ikkinchi tomondan joriy yil 30 apreldan 4 maygacha Jenevada bo'ladigan BMT inson huquqlari bo'yicha oliy komissarligining 63 sessiyasiga tayyorgarlik sifatida ko'rilmoqda. O'zbekiston hukumati o'tgan yili ham paxtani bolalar kuchsiz yig'ishtirib olinishini va'da qilgandi, biroq mahalliy huquq faollari kuzatuvlari bo'yicha mamlakatning deyarli barcha hududlarida o'tgan mavsumda o'quvchilar paxta terimiga yana yalpi jalb qilindi. O'zbekistonda o'quvchilar kuchidan paxta davrida foydalanilishi bo'yicha bir qancha monitoringlar o'tkazgan Toshkentdagi ekspert ishchi guruhi rahbari Suhrob Ismoilov joriy yilda ham o'zbek paxtasini bolalarsiz yig'ib olinishiga ishonmasligini aytadi. 2010-yil, 2009 yildan beri hukumatda qabul qilingan bolalar mehnatiga qarshi kurashi davlat dasturiga qaramasdan ma'muriy va jinoyat kodekslariga bu borada kiritilgan o'zgartirishlarga va jazolarni qattiqlashtirishga, kuchaytirishga qaramasdan hali ham mana shu bolalarni majburiy sifatida paxta yig'im terimiga jalb qilish O'zbekistonda kuzatilib kelyapti. Bu yilgi mavsumda ham shu takrorlanadi deb biz o'ylayapmiz. O'zbekiston Inson huquqlari alyansi ma'lumotiga ko'ra, o'tgan yili ayrim viloyatlarda boshlang'ich sinf o'quvchilari, hatto 1-sinf bolalarini ham paxtaga chiqarilgan holatlari kuzatilgan. Demak, O'zbekistonda har yili kuz oylarida o'quvchilarning paxta dalalariga jalb etilish kuzatiladi. Xalqaro tashkilotlar esa O'zbekistonda bolalar mehnatiga chek qo'yilishi uchun qat'iy qadamlarni tashlab kelishmoqda. Jumladan, bir qator yetakchi shirkatlar, Gymboree, H&M, CNA, Marks & Spencer kabi yirik shirkatlar O'zbekiston paxtasini sotib olishdan bosh tortishgan edi. Demak, O'zbekistonda bolalar mehnatini qo'llanishiga qarshi ko'rilayotgan choralar mana shu bosimlarning natijasi o'laroq ko'rilmoqda. Ozodlikning jonli eshitirishida qatnashishni istaysizmi? Toshkent vaqti bilan soat 21:30 dan 22:00 qadar bizga qo'ng'iroq qilsangiz, Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamiz orqali jonli eshitirishimizda ishtirok etish imkoniga ega bo'lasiz. Bu imkondan foydalanish uchun esa dastur avvalda qo'yiladigan savolga mulohaza bildirishingiz kerak. Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamizda qatnashish uchun bizga qo'ng'iroq qoldiring yoxud SMS yo'llang. Telefon raqamlarimiz +420 602 61 27 13 yoki +420 773 26 72 30. Ozodlikka qo'ng'iroq, ozodlikka chiqishning yana bir qulay imkoni.
Demak, fikr mulohazalaringizni bizga yo'llang, biz ularni kundalik eshittirishimiz yoki internetdagi sahifamizda berib borishga harakat qilamiz. Ayni paytda Ozodlikning internetdagi sahifasida so'rov ham e'lon qilingan. Demak, Ozodlik tahririyati Ozodlik tinglovchilariga Pragada demak o'zbek qamoqxonalaridan chiqayotgan tazarruv xatlari samimiyligiga ishonasizmi degan savol qo'yilgan. Ha, bunga ishonsa bo'ladi deb 13% tinglovchi ovoz bergan bo'lsa, 62% tinglovchi yo'q, O'zbekiston sharoitida bunday xat bosma ostida yozilishi mumkin deya fikr bildirgan. Aziz tinglovchi, siz ham o'z fikr mulohazalaringizni bizga yo'llang. Ozodlikda esa hozir so'nggi soat xabarlari. BMT guruhi 48 soat ichida Damashqqa borish kutilmoqda. AQSh Pokistondagi lashkari Toyiba jangari guruhi asoschisi Hafiz Muhammad Saidni qo'lga olishda yordam beradigan ma'lumot uchun 10 million dollarlik mukofot va'da qilmoqda. Sobiq Usmonli imperiyani boshqargan sulolaning eng keksa a'zosi nasli shoh Sulton xonim 91 yoshida imperiya sobiq poytaxti Istanbulda dushanba kuni vafot etdi. Suikast bois 1.5 oydan buyon Shvetsiya kasalxonasida qolayotgan dissident imom Obidqori Nazarovning 74 yoshli onasi Muharram aya 2 aprel kuni vafot etdi. Singapur Respublikasining ichki va tashqi ishlar davlat vaziri Masogas Zulkifli boshligidagi delegatsiya Toshkentga safar qilmoqda. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Pravda Vostoka gazetasiga tayanib 3 aprel kuni Olam.uz sayti Qoraqalpog'istonda maktab o'quvchilariga bepul sud berilayotgani to'g'risida xabar qildi. Xabarda aytilishicha, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining maktab suti loyihasi doirasida respublikaning Mo'ynoq, Shumanay va Amudaryo tumanlaridagi maktablarning 260 nafar 1 sinf o'quvchisiga mart oyidan boshlab kuniga 1 stakandan bepul sut berilmoqda. Muxbirimiz bu savolni shu to'g'risidagi xabar izdan borib, uning zamiridagi hodisa sut mahsulotlari ishlab chiqaruvchi kompaniyaning reklama tadbiri ekanligini aniqladi. Mikrofon oldida Sarvar Usmon. Xabardagi Mo'ynoq, Shumanay va Amudaryo tumanlaridagi maktablarning 260 nafar 1 sinf o'quvchisiga bepul sut berilmoqda degan gapni o'qib, nega faqat 3 tuman, boshqa tumanlar o'quvchilariga nega sut berilmayapti degan savol dabdurustdan xayolimizga kelmadi. Bizni O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining maktab suti loyihasi degan gap chalg'itdi. Bas vazirlik loyihasi ekan, demak butun mamlakat bo'ylab berilyapti deb o'yladi-yu, Toshkentga vazirlikka qo'ng'iroq qildik. Lekin vazirlikdan mazkur loyiha to'g'risida aytib beradigan mutaxassis topa olmadik. Balki viloyat xalq ta'limi boshqarmalari darajasida bilishar. Samarqand boshqarmasining o'zini tanishtirmagan mas'ul xodimi bilmadi. Qoraqalpog'istonda bir yaxshi ish boshlangan ekan, 1 sinf o'quvchilariga sut berilyapti ekan. Samarqandda ham bormi bu ish? Xabarim yo'q. Yo'q. O'zi alohida programma bor ekan. Men o'qidim gazetadan, lekin bizda unaqa tashkil qilinganmi yo'qmi bilmayman. Gazetada yozilgan edi. Lekin bizda unaqa bo'lmasa kerak, uni Garanoda bilsa bo'ladi. Balki Ablanoda shu ish bilan shug'ullanadigan bironta mutaxassis bordir. Yo'q, eshitganim emas. Qiziq, hayron bo'ldik. Vazirlar mahkamasining loyihasi bo'lsa-yu, nahotki viloyat xalq ta'limi boshqarmasi xodimi bilmasa, balki maktablar darajasiga tusha qolarmiz. Namangandagi maktablardan birining direktori savolimizni eshitib, "Men hozir aniqlashtiraman boshlang'ich zavuchimdan-a?" "Ha, marhamat qiling." "Xo'p, qaytarib yuborasizmi?" "Ha, yo'q, men kuttirishim mumkin." Masalani ilmiy bo'lim mudiridan bilish uchun chiqib ketgan direktor opa shu ketganicha telefon oldiga qaytib kelmadi. Farg'onadagi maktablardan biri kotibasining gapini eshitganimizcha yana 1-2 viloyatdagi 3-4 maktab direktorlarini 1 stakan sut to'g'risidagi savolimiz bilan qo'rqitishga ulgurdik. Direktoridan so'rab, keyin javob bergan kotibaning: "Alo. Nima? Siz bu loyihada не участвуете, другие школы участвуют в этом проекте, а у нас нету этого." Bizning maktab bu loyihada ishtirok etmayotgan ekan degan gapidan so'ng birdan Pravda Vostoka gazetasi xabaridagi Mo'ynoq, Shumanay va Amudaryo tumanlaridagi maktablarning 260 nafar 1 sinf o'quvchisiga bepul sut berilmoqda degan gap esga tushib ketdi. Haya, bu bir nechagina maktabni qamrab oluvchi loyiha bo'lishi mumkin. Shundan so'ng beminnat internet yordamga keldi va O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining maktab suti loyihasi ortida sut mahsulotlari ishlab chiqaruvchi Tetra Pak kompaniyasi turganini aniqladik.
Shirkatning maktab suti loyihasi mutasaddisi Dilfuza Abduqayimova bunday dedi. Этот проект начался в 2010 году в двух регионах. Это город Ташкент и город Фергана. Maktab suti loyihasi 2010 yili Toshkent va Farg'ona shaharlarida boshlangan. Toshkentda bitta va Farg'onada 3 maktabda hammasi bo'lib 1200 bolani sut bilan ta'minladik, dedi Dilfuza Abduqayimova. Uning aytishicha, tilga olingan 4 maktabning 1200 o'quvchisi 3 oy davomida bepul sut bilan ta'minlandi va butun sarf xarajatni Tetra Park shirkati ko'tardi. 1 martdan boshlab esa respublikaning olis 17 tumanida maktab suti loyihasi boshlandi va o'quvchilar joriy o'quv yili oxirigacha sut bilan ta'minlanadi, dedi Dilfuza Abduqayimova. Suhbat davomida xayolimizga birdan mana bu savol kelib qoldi. Это можно сказать, что вот этот проект своего рода маркетинговый ход вашей компании. Maktab suti loyihasi kompaniyangizning bozorni egallash yo'lidagi bir taktikasi emasmi degan savolimizga Tetra Pak vakili shoshapisha to'g'risini aytib qo'ydi. Да, можно так сказать, да. Ха-ха, shunday deyish mumkin, dedi Tetra Pak vakili va darhol taomildagi shirkat millat salomatligi uchun ijtimoiy mas'uliyatni his qilayotgani to'g'risidagi gaplarni ham qo'shib qo'ydi. Insof yuzasidan shuni aytib qo'yish kerakki, tilga olingan shirkat maktab suti loyihasini o'z mahsuloti uchun bozorni kengaytirib olish uchun qilayotgan bo'lsa-da, savob ish qilyapti. Bolalar sut ichayapti. Faqat mahalliy axborot vositalari loyiha to'g'risida xabar berar ekan, uni moliyalashtirayotgan shirkat to'g'risida lom-mim demagani insofsizlik bo'lib ko'rindi. Maktab suti dasturi xalqaro xarakterga ega bo'lib, uning boshlanganiga mana 80 yil bo'lyapti. Dastur jahonning 50 mamlakatida qabul qilingan bo'lib, u jami 50 million bolani qamrab olgan. Mazkur loyihadan maqsad maktab o'quvchilarining salomatligini mustahkamlash hamda qashshoq oilalar farzandlarining maktabga muntazam qatnashini ta'minlashdir. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Toshkentda tabiiy gaz importiga oid o'zbek-tojik muzokaralari boshlandi. Avvalroq O'zbek neftigaz shirkati aprel oyi boshidan Tojikistonga tabiiy gaz uzatish to'xtatilishidan ogohlantirgan edi. O'zbek neftigazning bu qarori mamlakat ichkarisida gaz resurslari yetishmayotgani hamda O'zbekiston gazning asosiy xaridori sanalgan Xitoy oldidagi majburiyatini bajarishi zarurligi bilan izohlangan edi. Ayni paytda o'zbek gazisiz qolgan Talko va Tojik sement zavodlari jiddiy muammolarga ro'paro bo'layotgani aytilmoqda. Boshqa tafsilotlarni Dushanbelik muxbirimiz Gulnora Ravshandan eshitamiz. Tojik Transgaz shirkatidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, mazkur idora raisi Said Ahmad Sharofiddinov va uning birinchi muavini Shavkat Choyimov Toshkentda o'zbekistonlik hamkasblari bilan muzokaraga kirishgan. Raisimiz bugun ertalab birinchi muavini bilan Toshkentga jo'nab ketdi. Hozir u yerda muzokara bo'lyapti, gaz xususida. Lekin hozircha natijalar bizga ham noma'lum, dedi Tojik Transgaz shirkatining o'zini tanishtirmagan vakili. Manbaning ta'kidicha, tomonlar muzokarasining asosiy mavzusi o'zbek tabiiy gazini Tojikistonga import qilish va 200 million kub metr hajmdagi turkman tabiiy gazini bu tomonga tranzit qilish uchun Toshkent roziligini olishdir. Avvalroq O'zbekiston gazchilari 1-apreldan e'tiboran Tojikistonga tabiiy gaz berish to'xtatilishidan rasman ogohlantirgan edi. O'zbek neftgaz davlat holdingi Toshkentning bu qarorini rasmiy izohlab, joriy yilning 5-yanvarda O'ztransgaz va Tojik Transgaz aksiyadorlik kompaniyalari o'rtasida imzolangan shartnomaga muvofiq Tojikistonga 45 million kub metr hajmdagi tabiiy gazni yilning faqat 1-choragida yetkazib berish kafolatlanganini ta'kidlagan edi. Biroq tojik jamiyatidagi ayrim doiralar O'zbekiston navbatdagi qadami bilan Tojikistonga iqtisodiy bosim o'tkazayotganini iddao qilmoqda. Bugundan e'tiboran o'zbek tabiiy gazi ta'minotidan butunlay uzilib qolgan Talko hamda Tojik sement zavodlari juda jiddiy muammolarga ro'baro bo'lib qolgani kuzatiladi. O'tgan haftada Tojikiston hukumat mas'ullari o'zbek tabiiy gazisiz ham bu yirik sanoat korxonalari faoliyatdan to'xtamasligi va buning uchun yonilg'i muqobil manbalari mavjudligini uqtirgan edi. Bugun ozodlikka gapirgan Talko matbuot boshlig'i Igor Sattorov o'z shirkati Toshkent muzokaralarining ijobiy yakunlanishiga umid qilayotganini ta'kidladi. Alternativ источники
Biz hozircha muqobil yonilg'i manbalaridan foydalanish borasida jiddiy o'ylab ko'rganimiz yo'q. Har holda biz Toshkent muzokaralari ijobiy yakun topishi va o'zbek birodarlarimiz avval va'da qilingan 200 million kub metr tabiiy gazni bizga eksport qilishiga umid qilib turibmiz, dedi Igor Sattorov. Talqo zavodining boshqa bir mas'uli Haydar Sufiyev esa tabiiy gaz ta'minotidan uzilib qolgan sanoat korxonalari, jumladan alyuminiy zavodi, ko'mirdan gaz hosil qilish yo'li bilan faoliyatga shaylanayotganini bildirdi. Ko'mirdan sintez gaz hosil qilish texnologiyasini ishga solishni o'ylayapmiz. Lekin hozircha biror bir natijaga erishmay turib, bu borada batafsil gapira olmayman, dedi Sufiyev. Soha bo'yicha tahlilchilar esa Tojikiston sharoitida ko'mirdan gaz hosil qilish umuman imkonsiz ekanini aytmoqda. Iqtisodchi tahlilchi Jonon Ikromiy ko'mirdan gaz hosil qilish uchun katta bir zavod kerakligini, Tojikistonda esa bunday sharoit yo'qligini aytdi. Ikromiy janoblaridagi ma'lumotlarga ko'ra, o'zbek tabiiy gazi faqatgina Talqo zavodining anod ishlab chiqarish sexi uchun kerak xolos. Lekin qimmat nayaftadi mumba. Budam zavod doremon kigacho. Bordiyu tabiiy gaz importi bilan bog'liq masala hal bo'lmay qolsa, o'sha anodni Rossiya va boshqa shu kabi mamlakatlardan import qilish mumkin. Lekin u holda xarajat ko'proq bo'ladi. Bu esa bizga iqtisodiy zarar keltiradi, dedi tahlilchi Ikromiy. Talqo alyuminiy zavodi qatorida Rog'un gesini mahalliy mahsulot bilan ta'minlab kelayotgan Tojik sement zavodi ham o'zbek gazisiz qolib, juda katta muammolarga duch kelayotgani aytiladi. Mustaqil tahlilchi Ikromiy mulohazasicha, O'zbekiston qo'shnisi Tojikistonning iqtisodiyotiga zarba berish maqsadida ataylab gaz ta'minotini to'xtatib qo'ygan bo'lishi mumkin. Ayni paytda iqtidordagi rasmiylar mahalliy matbuotni o'zbek tabiiy gazning berilmay qo'yishiga siyosiy tus bermaslikka chaqirmoqda. Gulnora Ravshan, Ozodlik radiosi, Dushanbe. Tojikiston Respublikasining Moskvadagi elchixonasi rasmiy saytida O'zbekiston hukumati o'z qo'shnisiga nisbatan dushmanona harakatlarda ayblandi. Hozircha O'zbekiston tomoni Rossiya va Tojikiston ommaviy axborot vositalarida bosh sarlavhaga aylangan bu ayblovga munosabat bildirmadi. Odatda tojik tomonining bunday an'anaviy ayblovlari Toshkent tomonidan e'tiborsiz qoldiriladi. O'zbekistonlik mustaqil siyosatshunos Farhod Tolipov bunday ayblovlarga javob bermaslik Toshkent hukumati olib borayotgan mintaqaviy siyosatning bir qismi ekanini ta'kidlaydi. Tojikiston diplomatlarining 2-aprel kungi bayonotini qo'pol va nodiplomatik deya baholagan Jahon iqtisodi va diplomatiya universiteti sobiq dotsenti O'zbekiston shaniga bildirilgan ayblovlarda asos yo'qligini ta'kidlaydi. Diplomatik tilda, diplomatik amaliyotda bunday bayonot qilish, bunday murojaatlar qilish, bunday chiqish qilish umuman olganda unchalik diplomatiya san'atiga, an'analariga mos emas. Hattoki bir chuqur tahlilsiz ham aniqki O'zbekiston hech ham Tojikiston aholisi orasida noroziliklarni keltirib chiqaradigan bir niyati yo'q. Chunki biz Tojikiston qanchalik og'ir davrlardan o'tib, fuqarolik urushini boshidan kechirib, qanchalik beqaror holatida bo'lganligini ko'rganmiz, bilganmiz va qanchalik ana o'sha yerdagi Tojikiston hududidagi beqarorliklar O'zbekistonga ham ba'zan bevosita, ba'zan bilvosita ta'sir ko'rsatgan va biz ham O'zbekistondan turib shu Tojikiston hududidan tarqalayotgan tahdidlarni ko'rganmiz, sezganmiz. Shuning uchun ham Tojikistonda noroziliklarni uyg'otish, Tojikistonda beqarorlikni keltirib chiqarish O'zbekiston manfaatlariga umuman javob bermaydi. Qanchalik endi O'zbekiston shu temir yo'lini blokirovka qilyapti, qanchalik shu gaz yetkazishi Tojikistonga yopib qo'yapti, qanchalik Ragun masalasi bo'yicha qat'iy turib qurilishga yo'l qo'ymayapti deb savol qo'ysak, menimcha bu masalalarni ham bunchalik bir yoqlama yoki rus tilida buni primalineyniy deydi, ya'ni atroflicha masalani yoritmasdan turib bir tomonlama yoritib yana juda keskin baho berish, menimcha bu ham asossiz. Biz va Tojikiston tomoni xalqaro komissiya, Jahon banki tomonidan xalqaro komissiya kelib o'rganishiga rozi bo'lganmiz ikkala tomon, ikkala davlat va bunday komissiya hozir Ragun loyihasini atroflicha o'rganyapti. Ertami kechmi baribir Jahon bankini masala bo'yicha o'zining pozitsiyasi e'lon qilinadi. Ungacha e'tiborimiz kerak, kusamiz va bu masala ham qandaydir bir ravshanlashadi. Qurilish boshlanmagan narsani qanday qilib to'xtatib turishimiz mumkin? Biz faqatgina hozir qandaydir e'tirozlarimizni bildirgan holda xalqaro komissiya kelib o'rgansin degan pozitsiyada turibmiz, xolos. Farhod aka, masalan, Tojikiston tomoni ko'p gapiradi bu masalalarda, lekin O'zbekiston hech ham biror marta na rasmiy, na norasmiy bir izoh bermagan. Umuman gapirmaydi mana shu muammolar haqida. Buni qanday baholaysiz? Yo'q, gapiradi. Gap
shundaki ko'pincha balki bunday chastota bilan bunday tez-tezlik bilan balki O'zbekiston tomonidan mana shunday masalalar bo'yicha fikrlar, pozitsiyalar bildirilmas. Bunga qo'shilaman. Bunchalik tez-tezlik bilan bunchalik ochiq balki diskussiyalarni biz tomonidan O'zbekiston tomonidan kuzatish qiyindir, lekin baribir pozitsiya e'lon qilinib bo'lgan. Har safar ham qachon bayonot chiqursa, qachon O'zbekistonga nisbatan ayblovlar qo'yilursa, O'zbekiston tomoni baribir har safar ham javob beradigan nimasi yo'q, niyati. Tashqi ishlar vazirligi tomonidanmi, hukumat tomonidanmi bitta qanaqadir javob qaytargan bilan Tojikistonning pozitsiyasi o'zgarmaydi ham, ertami kechmi yana qandaydir ayblovlar qo'yilishi mumkin, yana qandaydir tanqidiy kritik pozitsiyalar bildirilishi mumkin. Har safar ham reaksiya qilish maqsadga muvofiq emas degan pozitsiya borligi, shunday bir yondashuv borligi sezilyapti bizning tashqi siyosatimizda. Bu bayonotda Tojikiston tashqi ishlar vazirligi emas, yo Dushanbeda o'tirgan hukumat rasmiysi emas, respublikani Moskvadagi elchixonasi e'lon qildi. Bu bilan ular o'sha Moskvani bu o'rtaga vositachilikka tortmoqchimi? Rossiyani O'zbekiston Tojikiston muammolarida bir hakam sifatida aralashtirmoqchimi? Nimaga aynan shu elchixona chiqardi deb o'ylaysiz? Buni ham bir qandaydir rus tilida zandash deyiladi, ya'ni jamoatchilik fikrini o'rganish, qanday bunga reaksiya bo'lishi mumkin atrofda deb kuzatish maqsadida qilingan ham bo'lishi mumkin, ehtimoldan xoli emas. Har holda masalani doim dolzar darajada ushlab turish ham maqsadlardan biri bo'lishi mumkin. Ya'ni zandashdan tashqari ikkinchi maqsad Tojikiston bunday nozik masalani ikkinchi darajaga, uchinchi darajaga tushib qolmasligidan xavotirda bo'lib, doim buni qo'zg'atib, doim dolzarb ekanligini ko'rsatib ushlab turish, kun tartibda ustuvor masala sifatida ushlab turishni namoyish etayotgan ham bo'lishi mumkin. Lekin qanday bo'lmasin, bu oddiy tahlilchi, Tojikistonning bir olimi, studenti yoki shunga o'xshagan bir norasmiy odam emas yoki guruh emas, elchixona bo'lganligi uchun ham baribir e'tiborni o'ziga qaratadi. Demak, bu baribir xohlaymizmi yo'qmi rasmiy pozitsiya. O'zbekistonlik mustaqil siyosatshunos Farhod Tolibov bilan suhbat edi. Tahlilchi olim Tojikiston Respublikasining Moskvadagi elchixonasi rasmiy saytida 2-aprel kuni e'lon qilinib, 3-aprel kuni olib tashlangan rasmiy bayonotga munosabat bildirdi. Tojik elchixonasi O'zbekistonni Tojikistonda beqarorlik keltirib chiqarishga qaratilgan dushmanona harakatlar qilayotganlikda ayblagan. Dasturimiz davom etadi. Qariyb 20 yildan beri uzilib qolgan Qirg'iziston-Ozarbayjon siyosiy iqtisodiy aloqalari qayta tiklandi. Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayevning mart oyining so'nggi 2 kunida Bokuga qilgan safari davomida Ozarbayjon tomoni Qirg'izistonda neftni qayta ishlash zavodi qurish to'g'risidagi shartnoma imzolandi. Bundan tashqari iqtisodiy aloqalarga taalluqli bo'lgan yana 6 hujjat imzolangan. Tafsilotlar bilan Elmurod. Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev Baku safari haqida jurnalistlarga ma'lumot berar ekan, Ozarbayjon tomoni neftni qayta ishlash zavodi qurilishini moliyalashtirishga rozilik bildirganidan mamnun ekanini alohida ta'kidladi. Negizi qurilib ishlasa, biz uchun bir egemenlik yo'lida bir cho'ng qadam bo'ladi-da. Negizini 250 million dollarlik. Bu biz uchun juda katta qadam bo'ldi, chunki zavod qurilishi uchun 250 million dollar sarmoya yotqiziladi. 30-aprelda bu borada Qirg'iziston va Ozarbayjon hukumatlararo komissiyasi maxsus yig'ilish o'tkazadi. Ozarbayjon tomoni bizga zavodni qurish uchun mutaxassislarni ham jo'natmoqchi dedi Almazbek Atambayev. Prezidentlar uchrashuvi chog'ida Ozarbayjon tomoni Qirg'izistondagi Zalqar bankini sotib olishdan manfaatdor ekanini ham bildirgan. Qirg'iziston va Ozarbayjon o'rtasidagi siyosiy, iqtisodiy va madaniy aloqalar bu ikki mamlakat mustaqillikka erishganidan so'ng uzilib qolgan edi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev oradan 20 yil o'tib, qayta tiklanayotgan munosabatlar bundan buyon mustahkam bo'lishiga umid bildirdi. Наша встреча первая, которая состоялась несколько месяцев назад, уже привела к активизации наших отношений. Bir necha oy oldin biz yig'ilishlardan birida uchrashgan edik va mana shu uchrashuv davlatlarimiz o'rtasidagi aloqalarni qayta tiklashga turtki berdi. Bugun biz 10 yilga mo'ljallangan iqtisodiy, siyosiy va iqtisodiy aloqalarimiz rejasini aniqlab olmoqchimiz dedi Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev. Ozarbayjon prezidenti shuningdek avgust oyida Qirg'izistonga rasmiy tashrif bilan borish taklifini qabul qilganini ham bildirdi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev Ozarbayjonga safari chog'ida asosan turkiy zabon davlatlar birligi mavzusida ko'proq gapirgan. Almazbek Atambayevning Ozarbayjon parlamentida qilgan chiqishining asosiy mavzusi ham turkiy birlik masalasi bo'lgan. Aytib o'tish lozimki, Qirg'iziston yangi hukumati 2 yildan beri turkiy tilli davlatlar va Turkiya bilan strategik hamkorlikni rivojlantirish yo'nalishida faoliyat yuritmoqda. Joriy yilning iyun oyida Bishkekda turkiy tilli davlatlar parlamentlari assambleyasining anjumani o'tkaziladi. Shundan kelib chiqqan holda qirg'izistonlik kuzatuvchilar Ozarbayjonning Qirg'izistonga sarmoya yotqizish rejasini turkiy parastlik g'oyalari bilan bog'lashmoqda. Tahlilchilarga ko'ra, Ozarbayjon Qirg'izistonga 250 million dollar sarmoya yotqizib, neftni qayta ishlovchi zavod qurishdan manfaatdor emas. Boku uchun bu zavod hech qanday iqtisodiy foyda keltirmaydi.
Shuning uchun ham Ozarbayjon hukumatining bu rejasini faqat siyosiy qaror sifatidagina qabul qilish mumkin demoqdalar qirg'izistonlik ekspertlar. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Qo'shma Shtatlar Pokistonlik jangari guruhlar rahbari boshi uchun 10 million dollar va'da qilmoqda. AQSh Pokistondagi lashkari Toyiba jangari guruhi a'zosi Hafiz Muhammad Saidni qo'lga olishda yordam beradigan ma'lumot uchun 10 million dollar mukofoti berilishini e'lon qildi. Rasmiylarga ko'ra, Muhammad Said hozirda lashkari Toyibaning jangari qanoti hisoblangan jamoatud da'vatga boshchilik qiladi. Tafsilotlar bilan Hasanjon. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamentining Adolat uchun mukofotlar internet saytida Hafiz Muhammad Said arab tili va muhandislik bo'yicha sobiq professor deya ta'riflangan. Muhammad Said qator terrorchilik hujumlari, jumladan 2008-yilda Hindistonning Mumbai shahrida 165 odam va 9 jangari nobud bo'lgan hujumni rejalaganlikda gumon qilingan. Muhammad Saidning boshi uchun e'lon qilingan 10 million dollarlik mukofot Taliban harakati rahbari Mulla Muhammad Umar uchun e'lon qilingan mukofot puli bilan teng. AQSh Al-Qoida lideri Usama bin Ladinning o'rnini egallagan guruh rahbari Ayman Az-Zawahiri boshi uchun 25 million dollar mukofot e'lon qilgan. Ayni paytda Qo'shma Shtatlar lashkari Toyiba rahbari o'rinbosari Hafiz Abdul Rahmon Makkini qo'lga olishda yordam beradigan ma'lumot uchun 2 million dollar mukofot berilishini e'lon qildi. Lashkari Toyiba guruhining Kashmir mintaqasi borasida Hindistonga bosim ko'rsatish maqsadida Pokiston razvedka xizmati yordamida 80-yillarda tuzilgani aytiladi. Pokistondagi yirik xayriya tashkilotlaridan biri hisoblangan Jamoatud Da'vat tashkiloti terrorchilik haqidagi ayblovlarni rad qilib kelmoqda. Qo'shma Shtatlar Lashkari Toyiba va Jamoatud Da'vat guruhlarini terrorchi tashkilotlar ro'yxatiga kiritgan. BMT ham Jamoatud Da'vat va uning liderlarini Al-Qoida va Taliban harakatini qo'llab-quvvatlovchi shaxslar va tashkilotlar ro'yxatiga kiritgan. Pokiston hukumati AQSh bosimi sababli 2002-yilda Lashkari Toyiba faoliyatini rasman taqiqlagan. Hafiz Muhammad Said Pokistonda o'z faoliyatini davom ettirmoqda. U omma oldida tez-tez chiqishlar qiladi. France Press axborot agentligi xabariga ko'ra, Muhammad Said 27 mart kuni poytaxt Islomobod shahrida uyushtirilgan ko'p ming kishilik norozilik namoyishida chiqish qilgan. Hindiston 2008-yilda Mumbai shahridagi hujum uchun lashkari Toyibani ayblagan. Hindiston hukumati Pokistonga taqdim qilgan qidiruvdagi shaxslar ro'yxatida Hafiz Muhammad Said birinchi o'ringa qo'yilgan. Hujumlardagi roli uchun Interpol Hafiz Muhammad Saidni qo'lga olish haqida order bergan. Toliblar siquvida sahnadan tushgan pokistonlik xonanda ijodga qaytishini bildirmoqda. Bir necha oy muqaddam sahnadan ketganini aytgan Noziya Iqbol buni bosim ostida qilgani va hozir ijodga qaytishga hozirlik ko'rayotganini aytmoqda. 32 yoshli Noziya Iqbol Pokiston va Afg'onistonning pashtun tilli aholisi orasida tanilgan xonandadir. Boshqa tafsilotlarni endi Barno Anvardan eshitamiz. Pokistonlik taniqli xonanda Noziya Iqbolning mavqeini O'zbekiston va unga qo'shni davlatlarda tanilgan o'zbeklarning pop yulduzi Yulduz Usmonovaga qiyoslash mumkin. Shu yil yanvar oyida xonanda Dubayda berayotgan konsert dasturi o'rtasida kutilmaganda sahnani tark etishi va bundan buyon islomiy hayot tarzi bilan yashashga qaror qilganini bildirgan edi. O'sha kezda xonanda matbuotga o'z qarori tafsilotlarini ochiqlashga rozi bo'lmagan. Endilikda Ozodlik radiosining Eron xizmatiga bergan intervyusida Noziya Iqbol o'shanda bergan kutilmagan bayonoti sabablarini ochiqladi va shuningdek zorada sahnaga qaytishini ham aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, Dubayda konsert berayotgan paytida toliblar xonandaning farzandlarini o'g'irlaganini aytib, bolalarni qaytarish evaziga undan sahnani tark etishini talab qilgan. Menga bunday tahdid qilingan paytda men Dubayda edim. Ular menga ikkita bolamni o'g'irlashganini aytishdi va meni sahnani tark etganim haqida e'lon berishga majbur qilishdi. Shuning uchun men shunaqa e'lon bergan edim, dedi Ozodlik radiosiga so'zlagan Noziya Iqbol. O'sha kezda xonanda toliblar talabini bajargan va sahnani tark etib, hijobga kirishini aytib, millionlab muxlislarni tang qoldirgan edi. U hattoki topgan daromadiga Pokistonda diniy maktab ochishini ham aytgan edi. Hozirda
ozodlik radiosi Noziya Iqbol aytgani kabi uning farzandlari rostdan ham o'g'irlangan edimi va agar o'g'irlangan bo'lsa ular qaytarildimi degan savollarga mustaqil manbalar orqali oydinlik kirita olgani yo'q. Endilikda Noziya Iqbol o'zi va farzandlari hayotiga xavf yo'qligini aytib, ijodni davom ettirishi va xuddi avvalgidek xonanda bo'lgan turmush o'rtog'i Javod Fazo bilan birga sahnaga chiqishini aytmoqda. Noziya Iqbol toliblar tazyiqiga uchragan ko'p sonli pushtun xonandalaridan biridir. Pushtun tilli xonandalar uchun Pokistonning islomiy tutumi qattiq bo'lgan mintaqalardan yetishib chiqishning o'zi o'ta mushkul bo'lsa, keyinchalik ularning sahnada qolishi ham juda og'ir kechadi. Ko'pchilik pushtun yulduzlari o'z san'atini xuddi Noziya Iqbol kabi kutilmaganda to'xtatishga majbur bo'lgan va bu yakun borgan sari fojiaviy tus olib bormoqda. Jumladan 2009-yilda pokistonlik xonanda ayol Ayman Udas o'zining Peshavardagi uyida otib ketilgan edi. Uni radikal islomiy guruhlarning bosimi ostida qolgan o'z akasi otib o'ldirgan. 2009-yilning yanvar oyida yana bir taniqli xonanda va raqqosa Shabana Svat vodiysida toliblar tomonidan o'ldirib ketilgan edi. Taniqli xonanda Shohan Shohbacha ham musulmon uchun eng haq bo'lgan hayot tarziga yashashini aytib 2010-yilda sahnani tark etgan. Bundan tashqari Shakila Noz, Farzona va Faridaxon kabi tanilgan yosh xonandalar ham turmush qurgani bois sahnani tark etganlar. Pokistonlik inson huquqlari faollari va ziyolilar taniqli xonandalarning birin-ketin sahnadan tushib borayotganini mamlakat sharqida jangari guruhlarning bosimi ortib borayotgani bilan bog'laydi. Ozodlik to'lqinlarida siz va endi dasturimiz erkin mikrofon eshitilishi bilan davom etadi. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Demak, tinglovchilarning mulohazalari erkin mikrofonda jamlandi. Xayrullo Hamidovni yomonlamang, uni holatini to'g'ri tushunmoq kerak. Xayrulloni tazarruga zo'rlashgan, deydi o'z ismini aytmagan o'zbekistonliklardan biri. Kishini yomonlashga hech kimda haqqi yo'q. Nima bo'lgan holatda ham u kishini holatini to'g'ri tushunish kerakda. To'g'ri tushunish kerak uni, deyapsiz. Nima nazarda tutyapsiz? Ya, Xayrullo Hamidovga yetishdikki, birovni zo'rlashganmi, shuni yozishga, belasini aytmoqchiman-ku, nima holatda bo'lishdan qat'iy nazar, u kishiga Allohdan sabr tilaymiz, rahmat demoqchiman u kishiga. Xayrullo Hamidovga, oila a'zolariga, ota-onalaridan Alloh rozi bo'lsin, sabr. Boshqa endi u taqdirdagi bor narsa, qadrini hech kim qochib qutilmaydi. Endi nimaga shu O'zbekiston shunday bir ko'zga ko'ringan bir jurnalist voizni qamab yubordi deb o'ylaysiz? Endi aka, Xayrullo Hamidovning sohasini o'zingiz yaxshi bilasiz, sport sohasi, to'g'rimi? Sport jurnalist saqlovchi bo'lgan. U kishi ham maddohlik qilib yursa bo'laveradi, bo'lmasa o'zini sohasini. Endi u kishini Alloh shunday ilmni bergan, Alloh xohlagan odamga ilm beradi. Ilmni har kim ham olavermaydi, u ilmni. Shuni Alloh bergan ekan, shu kishi qo'ldan kelgancha yetkazishdi. Endi shuni hisobidan mana har bir narsani hisobnimasi bo'ladi-yu javobi. Yaxshilikdan, yomonlikdan, ya'ni mo'min odamlarda bu dunyoda asli sinov dunyo yaralganmiz. U kishiga sinov bo'lyapti, xolos. Haq gapni gapirgan kimga yoqadi? Navbatdagi tinglovchimiz Saudiya Arabistoni Madina shahridan qo'ng'iroq qildi. Obid qori oilasiga sabr tiladi. Madina shahridan qo'ng'iroq qilgan Abdul Hamid ismli tinglovchimiz Obid qori Nazarovning volidasi olamdan o'tgani munosabati bilan uni oilasiga ta'ziya izhor etdi. Namangandan xabar keldi. Obidxon qoragani oilalari Muharram aya Abdushukurning qizlari olamdan o'tganliklari haqida. Avvalambor u kishini oilalariga va yaqinlariga o'zim ta'ziyamni bildirmoqchiman. Muharram aya ko'p islomga xizmat qilgan olima, da'vatchi, bir juda bir taqvoli ayol deb eshitgan edik. Abdulhamid aka, bu oilani siz tanirmidingiz? Endi Obidxorajani oila ham ko'pchilik biladiku, tanishadiku, biz ham eshitganmizda. Bu kishini 4 ta hozir o'g'illari ham tashqarida quvg'undadi. Bittasi Obidxor aka bo'lsa, yana bir 3 ta undan keyin o'g'illari bor. Obidxor aka eng katta o'g'illari, 4 ta o'g'illari ham shu O'zbekiston hukumatini ta'qibiga uchrab tashqarida quvg'unda yurishibdi bular. Qo'llarida hattoki o'zlar farzandlari ham yo'q ekan. Shunaqa bir qiyin ahvolda, albatta bu narsalar ko'p, mashq holatlar ham u kishiga ta'sir qilgan bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Hayot davomida shuncha bir ta'ziq ko'rgan. Abdulhamid aka, Madinada nima ish qilasiz? Madinada o'qiymiz, keyin shofirlik qilamiz. Mayda shuda ishlar, hajda, Ramazonda shunaqa. Ya'ni butunlay ketgan O'zbekistonni. Taqib orqasida chiqib ketganmiz-da shuni.
Demak, erkin mikrofonga bildirilgan fikr mulohazalar edi. Shuningdek, internetdagi sahifamizda ham so'rov e'lon qilganmiz. O'zbek qamoqxonalaridan chiqayotgan tazarruh xatlari samimiyligiga ishonasizmi degan savol qo'yilgan. Ha, bunga ishonsa bo'ladi deb 13% ko'proq tinglovchi ovoz bergan bo'lsa, yo'q, O'zbekiston sharoitida bunday xat bosim ostida yoziladi deb 62% tinglovchi ovoz bergan. Bunaqa xat faqat biror narsa tamasi bilan yozilishi mumkin deganlar esa 10% tashkil etadi. Bir narsa deyishim qiyin deguvchilar esa 14%. Aziz tinglovchi, siz ham fikr mulohazalaringizni bildiring internetdagi sahifamiz www.ozodlik.org. Ozodlikning jonli eshitirishida qatnashishni istaysizmi? Toshkent vaqti bilan soat 21:30 dan 22 ga qadar bizga qo'ng'iroq qilsangiz, Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamiz orqali jonli eshitirishimizda ishtirok etish imkoniga ega bo'lasiz. Bu imkondan foydalanish uchun esa dastur avvalda qo'yiladigan savolga mulohaza bildirishingiz kerak. Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamizda qatnashish uchun bizga qo'ng'iroq qoldiring yoxud SMS yo'llang. Telefon raqamlarimiz +420 602 61 27 13 yoki +420 773 26 72 30. Ozodlikka qo'ng'iroq, ozodlikka chiqishning yana bir qulay imkoni. Asinochi ushbu soatdagi eshitirishimiz shu bilan nihoyasiga yetdi. Bu Ozodlik radiosi.